Samarqand shahri Sipitamishoh ko'chasida xizmat olib borishim davomida 25024 HA bo'lgan transport vositasi hushtak va jezol ishorasi orqali to'xtatildi. Haydovchi qonun talabini bajarmay harakatini davom etkizdi. Ko'rilgan choralar natijasida Sipitamishoh ko'chasida to'xtatildi. Haydovchidan hujjatlari so'ralganda hech qanaqa hujjatlari yo'qligi, haydovchi voyaga yetmagan maktab o'quvchisiligi aniqlandi. Ushbu holat yuzasidan fuqaroga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi vaqtincha saqlash jarima maydoniga olib borib qo'yiladi. Uydan besiroqsiz mashina olib chiqdim, yo'lda harakatlanib boradim. Gay xodimlariga bo'ysunmasdan qochdim. Gay xodimlari ushladi, keyin bayonnoma tuzdi. Haydovchilik guvohnomasi olmaganmisiz? Hozircha olganim yo'q.